Atir sepmaymi? Shunday kiyimga sepadigan qilib qo'ygan. Ha, sen kiyimga sepadigan qilib qo'ygan. Kiyimga sepadigan qilganmi, aka? Xo'p, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat hammamizga. Atir sepmaymi, aka? Kiyimga sepadigan qilganman. Ha, atir kiyimga sepadigan qilgan. Ha. Atir kiyimga sepadigan qilganman. Sog' bo'linglar, xo'p bo'lar. Xo'p bo'lar. Dovud, ko'rsat o'zi. Kiyimga sepadigan qilganman, aka. Hozir to'xtaychi. Kiyimga sepadigan qilganmiz. Bunday oldingizni oching. Mana. Kelib turinglar, xo'p bo'lar. Kiyimga sepaman, aka. Kiyimga. Xo'p bo'lar, duo qilib qo'yasizlar. Atir sepmaymi, tog'a? Конечно, rahmat. Duo qilib qo'yasiz, xo'p bo'lar.